Anand Pandit Motion Pictures va Saraswati Entertainment namoyish etadi. Anand Pandit Motion Pictures mahsuloti. Zamon qiyinchiliklari bu yerda hayot chehralarida aks etadi. Vujudlar to'zonga aylanadi. Faqat yuzlar tirik qoladi. Ayrimlarda orzular ifodasi, boshqalarida esa qondoshlik xususiyatlari, ba'zi yuzlar tanish, ba'zilari esa yo'q. Ayrimlari sevgiga moyillikni ifodalasa, boshqalari qabihliklarni yashiradi. Boylik qariga sho'ng'iydilar. Xuddi suv to'lqinlari kabi boylik olovdan sarxush bo'lgan qashshoqlik kuli ostida ko'milgan yuzlar. Yuzlar. Vujudlar to'zonga aylanadi. Faqat yuzlargina tirik qoladi. Ma'sumlar ham ular, jinoyatchi ham ular. Xaridorlar ham o'zlari, savdogarlar ham ular. Bolalik, yoshlik va keksalikdagi holatlardan cho'chishadi. O'z aksiga qarab avvalgi yuzlarini ko'rishga urinishadi. Bu dunyoda odamlar ko'p. Xuddi shunday. Bu dunyoda inson ko'p u, biroq har kimning o'z shaxsiyati bor. Bunday farqdan yuzlar xijolat bo'lgay. Bunday farqdan yuzlar qizarur. Vujudlar to'zonga aylanur. Yuzlargina tirik qolgay. Vujudlar to'zonga aylanur. Yuzlar tirik qolgaydir. Yuzlar tirik qolgusidir. Qiyofa. Jinursun. Alo. Men yo'ldaman. Alo. Meni eshityapsanmi? Men tog' yo'lidaman. Hoy. Alo. Ay. Jinursun.
Kechirasiz. Bu yo'l Dehliga olib boradimi? Yo'q. Bu yo'l hech qayoqqa olib bormaydi. Bu yo'ldan odamlar Dehliga borishadi. Abba! Ahvolingiz yaxshimi? Ha. Urilmadingizmi? Yo'q, yo'q, yaxshiman. Ha, yaxshi, yaxshi. Bu daraxt qachon olinadi? Uning o'zi olinmaydi. Uni olishadi. Xo'p, kim oladi? Davlat xizmatlari. Olishsa o'shanda ketishingiz mumkin. Qachon olishadi? Bilmasam. Balki bir oydan so'ng, balki bir haftadan keyindir. Hindistonda hech narsa bir kun ichida qilinmaydi. Bu yerda qandaydir mehmonxona bormi? Yoki shunga o'xshash biron bir Bu yerda atigi ikkitagina uy bor. Mehmonxonaga yo'l bo'lsin. Unda nima qilaman men? Omadingiz bor ekan, meni uchratdingiz. Bo'lmasa bu qorda adashib qolardingiz. Shu atrofda mening do'stim yashaydi. Men unikiga ketyapman. Agar xohlasangiz birga yuring. Yo'lni tozalashgandan so'ng ketaverasiz. Ha, katta rahmat. Siz meni qutqaruvchi farishtamsiz. Yo'q, men farishta emasman. Men Paramjit Singh Bukhullerman. Au, Samir Mehra. Juda yaxshi. Tanishganimdan xursandman. Buyumlarni olay. Siz meni qutqaruvchimisiz? Qani ketdik. Janob Zayida qayerda qoldi? Janob Bukhuller ham kelmadi. Keladi, albatta keladi. Shunchaki havo navzoyi chatoq. Shuning uchun kechikyapti. Bunday sharoitda qanday yashaysizlar? Biz o'rganib ketganmiz. Goh qor yog'adi, goh jala quyadi, ba'zan to'satdan do'l yog'adi, keyin esa quyosh chiqadi. Xullas tongdan oqshomgacha, shomdan ertalabgacha shunday. Bir umr. Ha, qor yog'ishi, jala quyishi, do'l kelishi, quyosh chiqishi juda ham ajoyib. Menimcha, kegangga o'xshaydi. Xudoga shukr, bir otamlashamiz. Keraqol, keraqol. Men esa Bukhuller bizni butunlay unutib qo'ydi deb o'ylay boshlagandim. Yo'q, men hatto mehmon ham boshlab keldim. Tanishinglar, janob Samir Mehra. Oq tog'da adashgan ruh. Shunaqa-da. Men Jagdish Acharya bo'laman. Men esa Samirman. Meni kamtargina kulbamga xush kelibsiz. Oyoqlarim uzladi shekilli. Poyabzalingizni almashtirishingiz mumkin. Shunday. Rahmat. Arzimaydi. Oh. Bu yer juda ajoyib ekan. Men hojatxonaga kirib chiqay. Xo'p, yaxshi. Ana. Labay. Unga qarash bor. Salom. Havo rasvo. Kamiga yo'lning ustiga daraxt yiqildi. Hech narsa qila olmadim. Oh, rahmat. Rahmat. Yuring. O'choq yoniga o'tiring, marhamat. Darvoqa, omadingiz bor ekan, Samir. Janob Bukhullerni uchratib qopsiz, bo'lmasa bu yerga kelmasdingiz.
Yo'l belgisida bu qisqa yo'l deb yozilgandi, lekin sayohatim cho'ziladigan bo'ldi. Yo'lni qisqartirmay turib, yaxshilab o'ylash lozim. Hayotda qisqa yo'llar xavfli bo'lishi mumkin. Bu esa janob Hariya Jadav. Davramizdagi eng yoshi ulug'imiz va qalblarimizda alohida o'rni bor. Salom janob, tanishganimdan xursandman. Bu buxullerning do'stimi? Yo'q, Hariya, do'st emas, u boronda qopdi. Buxuller esa uni bu yerga boshlab kepti. Demak, o'sa yo'q ekan-da. Sirli notanish. Kechirasiz, men sizni buxullerning do'sti deb o'ylabman. Tanishganimdan xursandman. Bu kunni juda uzoq kutgandim. Kutgandim? Ha. U aytmoqchiki, haligi, faqat bir-birimizning yuzimizni ko'raverishdan zerikib ketgandik. Yangi chehra paydo bo'lgach, u juda quvonib ketdi. Ha, shunday. Hozir biz nafaqatamiz. Oldin esa yuridik sohada ishlaganmiz. U sudya, men advokat. Biz bir umr shu kasb bilan shug'ullanganmiz. Kechirasiz, kasbingizni yaxshi tushunmayman. Men ulg'aygan tumanda qonundan, olovdan qo'rqqanday qo'rqishardi. Bu mamlakatimizda eng ko'p uchraydigan muammo. Odamlar hatto og'ir jinoyat haqida ham politsiyaga xabar berishdan cho'chishadi, chunki sudlar ishiga aralashishni xohlashmaydi. Ahvolingizga qarab turib, bir qultum rom sizga ayni muddao bo'lardi deyishim mumkin. Tashakkur. Sherik bo'lmaysizlarmi? Bilasizmi, biz toki hamma yig'ilmagunicha ichkilikka qo'l tekkazmaslikka o'rganganmiz. Lekin siz esa mehmonimizsiz. Demak, bundan mustasnosiz. Ha, yana kimdir keladimi? Ha. Bizning qadrli va dono do'stimiz janob Latif Zaidi. Shu bo'ronda kela olarmikin? Unga hech qanday bo'ron cho't emas. Uning o'zi bo'ron deb gap. Sog'lig'ingiz uchun. Juda ajoyib. Kiyim almashtirmoqchi bo'lsangiz, yuqoriga chiqishingiz mumkin. Ana. Labbay. Mehmonlar xonasini ko'rsat. Marhamat. Rahmat. Darrov ketyaptimi? Savollarchi. Keyinroq, Hariya, shoshilma. U shunchaki yuqoriga chiqyapti, xolos. Telefonim tarmoqdan tashqarida. Qo'ng'iroq qilsam maylimi? Albatta. Marhamat. Qayerda ekanimni rafiqamga aytib qo'ymoqchi edim. Rahmat. Demak, xotiningizni yoniga ketayotganmidingiz? Yo'q, u tog'dagi mehmonxonada. Kapalaklar kolleksiyasining reklama filmini suratga olyapmiz. Men dehlik ish bo'yicha uchrashuvga ketayotgandim. Telefoningiz ishlamayapti. Chaqiruv ketmayapti. Bu yerlarda aloqa tez-tez uzilib turadi. Ha, uyali telefon bordir? Biz unaqa telefon ishlatmaymiz. Juda g'alati-ku. Shu zamonda uyali telefon ham, internet ham yo'qmi? Bizning olamimiz kichkina va bevosita aloqa. Bu yerda tarmoq yo'g'u, uyali telefonga nima bor? Yuri. Tiger. Kechirasiz.
Uzr, ahvolingiz yaxshimi? Ha, albatta. Bu suratlar haligi men chizganman. Rostammi? O, ular qoyilmaqom. Xuddi haligi bor edi-ku, xuddi Andy Warholdek elektr kursini u chizgandi, to'g'rimi? Ha. Men suist kishini ulab sizga sovun bilan choy ichib olib keldim. Bu suratlar ko'rgazmasini uyushtirishim mumkin. Badiy galereyalar bilan aloqalarim yaxshi. Yana nimadir kerakmi? Iltimos, meni shimim yuvib ketdi. Mana buni kiysam maylimi? Albatta. Rahmat. Dazmollab berasanmi? Ha. Minnatdorman. Arzimaydi. Rahmat. Anna? Qo'lingni ber. Qo'rqma. Bu men reklamasini qilgan kompaniyadan sovg'a. Yoqdimi? Yana bor. Va nihoyat, janob Zaidi, kuttirib qo'ydingiz-ku. Do'stlarim mening hayotimni ilgarilashga majbur qilishadi. Bo'lmasa yolg'izlik meni allaqachon o'ldirgan bo'lardi. Uzr gap bo'ldi. Kuttirib qo'yganim uchun uzr, janob Acharya. Meni bas ob-havo aybdor. Ob-havo o'zini oqlab hech nima deya olmaydi. U allaqachon yutqazib bo'ldi. Nihoyat shu yerdasiz. Biz uchun asosiysi shu. Hey Tiger, kel kela qol, mah ola qol. Qani, bor. Rahmat azizam, surating bitdimi? Yaqinda ko'rsataman. Rahmat. Janob Zaidi, bugun eng zo'r chiqishingizni ko'rmoqchimiz. Tashlanma, men astoydil harakat qilaman. Birgina shart bilan, ya'ni Xariya bugun qoyilmaqonchalayapti. U juda xursandmi? Qani ko'ramiz, uning xursandchiligi sababini topa olarmikansiz? Janob Acharya sizni topolmaydi deb o'ylayapti. Rostana? Mayli. Xo'sh, qani u? Kim? Yaqinda kelgan sayyohda? Katta kompaniyalar egasi yoki yirik mansabdor, Dehlida yashaydi, uylangan. Qoyilman janob Zaidi, sehrgarmisiz? Bu sehrgarlik emas, shunchaki kuzatuvchanlik. Ko'z kerak xolos. Ana qarang, paltosidan hali suv tomyapti, demak yaqinda kelgan. Bu palto qimmat tursa kerak. Mana u nomi nima edi? Mo'ynali. Ha, Mo'ynali, Mo'ynali. Demak qimmat. Poyabzali bilan sumkasi LV, Louis Vuitton. Shunday ekan bularning egasi yo kompaniya egasi yoki katta mansabdor. Shuning uchun u biznes klassda uchadi. Bu uning sumkasidagi aviakompaniya yorlig'idan ma'lum. Yo'lda Dehli raqam belgisi bilan qimmatbaho BMW mashinasi turibdi. Ha? Dehli raqam belgisi bilan qimmatbaho BMW mashinasi turibdi. Ha? Bo'ldi. Bu tushunarli, lekin uning uylanganini qanday bildingiz? BMW rafiqasining nomiga rasmiylashtirilgan. Qayerdan bilasiz? Tashqarida bo'ron quturgan. Yo'lda qimmatbaho BMW turibdi. Shu xilvat joyda. Mashinada hech kim yo'q. Kaliti yerda yotibdi. Astoydil kuzatibsiz-da. Bu yerga nihoyat begona odam keldi. Undan bizga naf bo'ladimi yo'qmi? Bu sizning fikringizga bog'liq. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? U yuristlarni umuman yoqtirmaydi. Bitta qadaqni bir ko'tarishda ichib yubordi. Kelayapti. Ancha yaxshimisiz endi? Janob Acharya, uzr, mening shimim ivib ketgan edi. Yuqorida bitta bor ekan.
almashtirib oldim. To'g'ri qipsiz. Darvoqa, u meniki emas. Bir mehmon kelgandi. O'shaniki qolgan. Xullas, guruhimizning 4-chi a'zosini tanishtirishga ijozat bering. Qadrli va dono do'stimiz janob Latif Zaidi. Tanishganimdan xursandman, janob. Salom, ishlar qalay? Juda yaxshi. Mana keldingiz. Yo'lda yotgan ekan. Yo'qotib qo'ydim deb xafa bo'layotgandim, to'g'risi. Ha, yana sumkangizni ham bu yerga olib keldim. Qarovsiz qoldirib bo'lmaydi. O'g'irlashlari mumkin. Ha, sumka bo'sh, unda hech narsa yo'q. Ko'rinishiga qaraganda, uning o'ziyoq 300 ming turadi. Qani keling, o'tiring. Marhamat. Juda iltifotli ekansiz. Hamma maqtaganicha bor ekan. Men ham siz haqingizda ko'p narsa eshitganman. Yuristlarni yoqtirmasligingizni ham bildim. Yo'q, yo'q, unday emas. Umuman olganda, endi xo'sh, yurist bo'lsammi deb o'ylab qoldim. O'. Chunki gap yirik miqdor ustida borganda, uning ortida doim yurist turadi. Siz aytayotgan o'sha yuristning hech birimizga aloqasi yo'q. Bizning faoliyat sohamiz jinoiy huquq va jazodir. Shunaqa deng. Qiziq. Xuddi filmlardagidekmi? Qotillik bo'lgan kechada qayerda edingiz? Ha? Balki shundaydir. Lekin aslida hammasi unchalik oddiy emas. Qonuniy maqsadi adolatdir. Uning quroli esa mantiq va dalil. Bu yerda ehtiroslarga o'rin yo'q. Men bunga qo'shilmayman. Sudda hamma odamlar o'tiradi. Et va qondan iborat tirik odamlar. O'z g'am tashvishi, azobu sevgisi bor. Ularni qanchalik tinchlantirishga urinma, baribir o'zgarmaydi. Hech qachon o'zgarmaydi. Tushunyapsizmi buni? Janob Xoyler javobini eshiting. Men do'stlar, do'stlar, tinchlaning. Yaxshi. Nima deysiz, balki icharmiz, ha? Nafaqagacha men mahalliy sudda sudya bo'lganman, jinoiy ishlar bo'yicha. Janob Zaiti bosh qoralovchi bo'lgan. Uni ismining o'zi yo'q. Eng shafqatsiz jinoyatchilarni ham qo'rquvga solardi. Janob Buxoler esa bosh himoyachi edi. Janob Zaididan qo'rqqan jinoyatchilar yordam so'rab janob Buxolerga murojaat qilishardi. Bilasizmi? Menga shiddatli sarguzashtlar yoqadi. Mana shuni hayot desa bo'ladi. Sizni o'rningizda bo'lganimda allaqachon o'lgan bo'lardim. Xafagarchilik yo'q, uzr. Ammo bunday xilvat joyda yashashni tasavvur qila olmayman. Tamakidoningiz juda chiroyli ekan. Rahmat. Muhabbat ila an odan. Xotiningizmi? Do'stim. Sevgilingizmi? Omadli ekan. Qani yuringlar. Yuringlar. Telefon ishlamasa odam go'yo komaga tushib qolgandek bo'lar ekan. Nima dedingiz? Menimcha sizning kasbingizdagi odamlarning bari shunaqa maftunkor bo'lishsa kerak. Odamlar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, hamma joyda ular bir xil. Siz hammamizda ham insoniylik deb ataladigan noyob xislat bor demoqchimisiz? Sizni to'g'ri tushundimmi? Ha, yo'q, tushunmadingiz. Men biznes nuqtai nazardan aytayapman. Va rahmat. Hozir tushuntiraman. Xo'sh. Biror narsani sotishga urinayotib, xaridori kim bo'lishidan qat'iy nazar, biz uni uch narsaga ishontirishimiz lozim. Birinchisi, u mahsulotni aslidagidan ikki baravar arzonga sotib olyapti. Ikkinchisi, bu narsa dunyoning barcha badavlat va mashhur odamlarida bor. Uchinchisi esa, agar shu narsani xarid qilmasa, hamma uni qashshoq deb hisoblay boshlaydi. Va bu fakt. Demak, qisqacha aytganda, ochko'zlik, hasad va uyat qo'rquvi.
Yani sizning fikringizcha insoniy tuyg'u shu uchala narsaga asoslangan. Yo'q, yo'q. Bu mening fikrim emas. Bu mening tajribam. Yo'q. Bunday hisoblashingiz noto'g'ri, janob Mehra. Axir odamlarda yana ko'plab olijanob tuyg'ular ham bor-ku. Ochig'ini aytaymi? Ha. Oldin nohaqlik qilmaydigan odam halol inson deb hisoblanardi. Jinoyat qilmagan odam esa begunoh deyilardi. Biroq endi hammasi o'zgardi. Halol deb nohaq ishlari fosh bo'lmagan odamga aytiladi. Jinoyati isbotlanmagan odam esa aybsiz deb ataladi. Oxirda nima dedingiz? Yana bir qaytaring. Qani? Halol deb nohaq ishlari fosh bo'lmagan odamga aytiladi. Jinoyati isbotlanmagan odam esa aybsiz deyiladi. Jinoyati isbotlanmagan. Ya'ni hech kim keldi. Borib o'zimni qo'yib olay. Janob Mehra, bu puch falsafadan boshqa narsa emas. Siz 21-chi asr odamining ajoyib namunasisiz. Sizning mafkurangiz hammayli. Qachondir sud oldida javob berasiz. Hayot bu qilgan ishlaringiz kitobidir. Ofarin. Balki men sizga yaxshi odam emasdirman, lekin baribir fikrimni aytaman. Albatta, bemalol, marhamat. Yo'lovchining e'tiborini tortish uchun ajoyib sotuvchilik qobiliyatiga ega bo'lish lozimdir. Barakalla, zo'r. Endi mana buni eshiting, aytaymi? Hozir odamlar shon-shuhratga shunchalar o'chki, ular hatto gazeta uchun yechinishga ham tayyor. Ofarin. Sog'lig'ingiz uchun. Do'stlar, omadimiz bor ekan. Janob Mehra hozir biz bilan. Bugungi oqshom juda unutilmas bo'ladi. Ha, bunga aminmisiz, janob Zaidi? Hech qachon bunchalik amin bo'lmaganman. Ha, aytgancha, bu yerda zerikmaysizlarmi? Avvaliga nafaqaga chiqqach qiladigan ish yo'q edi. Hatto sog'lig'imiz pand bera boshladi. To'g'ri. Ana shunda biz bir o'yinni o'ylab topdik. Buni o'ynay boshlagach, ishonasizmi, hayotimizga mazmun kirdi. Xo'sh, qanday o'yin? Shaxmatmi, qartami? Yo'q, janob. Bu o'yin shunday ajoyibki, hatto etimni jimirlatib yuboradi. Juda ham ajoyib o'yin. Shundaymi? Rostana. Qanday o'yin ekan? Yuring, hozir bilib olasiz. Bu g'ayrioddiy o'yin. Balki sizga ahmoqona tuyular. Aniqroq aytganda, sal bema'niroq demoqchi edim. Men ham oldin ahmoqona o'yinlar o'ynardim. Bu sizga. Batafsilroq aytib beringchi, bu o'zi qanaqa o'yin? Rahmat. Arzimaydi. Janob Zaidi, men aytsam maylimi? Albatta. Davom ettirsam bo'ladimi? Ha, bemalol. Bir qarashda oddiy o'yinga o'xshaydi. Biz ko'pincha oqshomlari yig'ilib, oldin qilgan ishimiz bilan shug'ullanamiz. Ya'ni sud ishlari bilan. Faqat avval haqiqiysi bo'lsa, endi o'ylab topilgani bilan. Hayoliy, shartli sud. Tushunyapsizmi? Xuddi bolalarning o'g'ri va politsiyachi o'yinidekmi? Xafa bo'lmang. Nimasiga xafa bo'lamiz, ha? Bu o'yin chindan ham bolalarnikidek. Lekin baribir bizga yoqadi. Sizga ham yoqadi, mana ko'rasiz. Lekin qanday o'ynayman, unchalik tushunmadim. Biz birorta eski jinoiy ishni olib, keyin uni qayta ko'rib chiqamiz. Janob Zaidi qoralovchi tomon bo'ladi. Janob Buxoller esa himoya tarafda. Men sudya sifatida qaror qabul qilaman va zarurat tug'ilsa hukm chiqaraman. Ba'zan xulosamiz avvalgisidan farq qilishi mumkin. Haqiqiy sudda ishni ko'rib chiqishga ko'p narsa ta'sir qilardi. Haqiqat, yolg'on, jazo qo'rquvi, ochko'zlik, boylik, hasad. Lekin bizning o'yinimizda bular yo'q. Uning oxiri adolat. Biz qonunni,
sof shaklda qo'llaymiz. Shunday. Xullas, Samir, o'yinimiz yoqdimi? Juda o'ziga xos o'yin. Qiziqarli bo'lsa kerak. O'zingiz ko'rasiz, sizga juda yoqadi. Unda boshlaymiz. Marhamat, o'tiring. Ha, boshlaymiz. Demak, bugun biz Kulan Devi ishini muhokama qilamiz. O'yin sizga ham yaxshi aniq. Ayni vaqtida keldingiz. Annani chaqiring. Anna! Labay. Men senga Kulan Devi ishini o'rganib chiqishni buyurgandim. Uni kecha o'qigandim, lekin oxirgacha emas. U holda muhokamani boshlaymiz. Ha, albatta. Janob Mehra, qayerga? Jinursan. Kulan Devi ma. U alaqachon olgan bo'lsa, uning ishini ko'rib chiqishdan nima naf? Hatto hukm o'zgarsa ham nima farqi bor? Janob, unda janob Mehraga yoqadigan boshqa ish tanlang. Meni deb o'yinni buzishni nima keragi bor? Davom eting. Nega voz kechyapsiz o'zi? Iltimos, o'yning. Men umuman tayyor emasman. Iltimos. Xo'p, mayli qolaman. Biroq faqat tomoshabin sifatida. Boshlang. Janob Mehra. Agar fe'l-atvoringizni yaxshi anglagan bo'lsam, menimcha siz hayotda tomoshabin emas. Balki har bir o'yinda ishtirok etib, oldingi safda turishni va g'olib bo'lishni xohlaydiganlar xildasiz, to'g'rimi? Mutlaqo. Shu paytgacha xuddi shunday qilganman. Ammo men yurist emasman. Sizni terminlaringizni ham yaxshi bilmayman. Baribir o'ynashingiz shart. Aks holda butun oqshom barbod bo'ladi. O'yinimizdagi ish haqiqiy odamga oid bo'lsa, bu bizga juda boshqacha zavq bag'ishlaydi. Agar tirga borsang, karton nishonlarni to kechgacha istaganingcha ochishing mumkin. Lekin haqiqiy o'yin qachonki kimdir senga o'qizganida boshlanadi. Bir daqiqa. Demak, siz bu o'yinni haqiqiy odamlar bilan o'ynagan ekansiz. Ha, ba'zan. Oxirgi marta qachon o'ynagandik? 2 oy avval. O'shanda kuchli bo'ron turgandi. Vazir, ya'ni sobiq vazir bu yerga isingani kirib qoldi. Uni dushmanga harbiy sirni sotishda aybladik. Xullas, biz uni xalq dushmani sifatida o'limga hukm qildik. Darvoqa, siz kiyib olgan shim ham uniki edi. Ya'ni u bu yerdan ishtonsiz qochdimi? Xo'p, mayli. Tushunishimcha, bu o'yin juda qiziqarli va sizlar bilan o'ynashimni istayapsiz. Xuddi shunday. Xo'p, mayli. Unda men kimni o'ynayman? Sudlanuvchi. Jinoyatchi. Ishonavering, sizdan yaxshi jinoyatchi chiqadi. Bu rol aynan siz uchun, janob Mehra. Kechirasiz, janob, men noroziman. Chunki mas'uliyatli fuqaroman, hech qachon jinoyat qilmaganman. Bunga moyilligim ham yo'q. Ha, balki qizil chiroqda o'tib ketgandirman. Ehtimol, bundan ortiq emas. Mening hayotim ochiq kitobdek gap. Ana shunday ochiq kitoblar bizda ulkan qiziqish uyg'otadi. Xo'sh, o'yinimizda ishtirok etasizmi, Samir? Ammo bitta sharti bor. O'yinni tashlab ketish mumkin emas. Oxirgacha o'ynash shart. O'yinni boshlagach uni tashlab ketishning nima ma'nosi bor? To'g'ri javob, janob Mehra. Nima deysiz, janob Mehra? O'yinga qo'shilasizmi, yo'qmi? Lekin hammangizni ogohlantirib qo'yay. Men juda yaxshi o'ynayman. Bo'pti. O'yinni boshlaymiz. Men tayyorman. Bo'ldi, u tayyor. Ajoyib. Janob Mehra, sizni himoya qilayotganim uchun faxrlanishingiz kerak. Bu ish uchun jon jahdim bilan harakat qilaman deb so'z beraman va g'alabasiz tomonda bo'ladi. U holda shu munosabat bilan hammamizga ichkilik olib kelaman. Men sizga yordamlashaman. Mayli. Samir, ish tinglanguniga qadar ayblanuvchi o'z advokati bilan ko'rishish huquqiga ega.
Ve advokatingiz? Qancha kerak sizga? 501 rupiya. Yo yo yo, kerak emas. Men hazillashdim. Bo'pti. Endi o'z jinoyatlaringiz to'g'risida gapirib bering. Jinoyatlarim to'g'risida? Ha, butun faktlar bilan, toki janob Zaidi shaxsiy talqiniga ko'ra bizni chorasiz qoldira olmasin. Tushunarlimi? Agar janob Zaidi sudni yutib chiqsa, mag'lub bo'lganingizdan afsuslanib qolasiz. Meni yutqazishni yomon ko'raman. Men ham. Ha. Qani bo'ling, boshlang. Ammo mendan nima xohlayotganingizni tushunmayapman. Janob Mehri, shundoq ham qaysi jinoyatingiz uchun ayblanayotganingizni sizga sud boshlanganida aytishadi. Siz o'zingizning aybsiz ekaningizni, qoralovchi esa hamma dalillarni to'plab aybingizni isbotlashga urinadi. Tushunyapsizmi? Mana shuning uchun bu qanday jinoyat ekanini hal qilish juda muhim. Xafsalangizni pir qilayotganimdan afsusdamanu, biroq men aslo jinoyat qilmaganman. Bu dunyoda jinoyat sodir etmagan birorta ham odam yo'q. Har bir odamning qalbida kattami, kichikmi, qandaydir aybdorlik yuki albatta bo'ladi, men sizga aytsam. Bu o'yinga juda berilib ketibsizmi? Ha. Ajoyib. Ha, ha. Qanday jinoyat ekanini aniqlamay turib, sudga borish g'irt ahmoqlik. Oqilona harakat qanday bo'ladi? Jinoyatni aniqlash. Nima uchun? Agar siz o'z jinoyatingizni aniqlab olmasangiz, janob Zaidi sizni istalgan tasodifiy jinoyatda ayblashi mumkin va buni o'zgartirib bo'lmaydi. Agar prokuror tajribali bo'lsa, u albatta nimadir topadi. Albatta tajribalida, axir u professional-ku. Xo'p, mayli. Men qo'rqmayman. Shunisi qiziqroq bo'ladi. Yaxshi, janob Mehra. Men do'stlarimni chaqiray. Sen shu yerda yashaysanmi? Yo'q. Uyim shu atrofda. O'yindan keyin qolasanmi? Ha. Lekin aniq bilmayman. Ba'zan o'yin cho'zilib ketadi. Ingliz tilini qayerdan bilasan? Internetda o'rganganman. Ha. Tugatgachchi? Ko'p savol berayotganim uchun uzr. Xo'p, mayli. Xo'sh, senga kapalaklar yoqdimi? Juda ham. Men bilan Dehliga borishni xohlaysanmi? Senga shaharni ko'rsataman, ovqatlanamiz. Sen noto'g'ri tushunma, suratlaring haqida gaplashamiz. Bu uyda qariyalar bilan hech zerikmaysanmi? Yo'q. Oldinga siljishni xohlamaysanmi? Qayerga olding?
Ingriya. Samir Gujo, u orqa ko'chada yashaydi. Afsuski, gapira olmaydi. Soqov, lekin hamma narsani eshitadi. Agar nimadir kerak bo'lsa, unga aytavering. Xo'sh, oldikmi? Oldik. Janob Buxoller, men ayblanuvchi qanday jinoyatni tanlaganini juda bilgim kelyapti. Janob oliylari, mijozim odob-axloqning ajoyib namunasi ekan. U hech qachon jinoyat qilmagan. Demak, qoralovchi sifatida unga istalgan aybni qo'yishingiz mumkin. Marhamat, bemalol. Samir, bitta jinoyatni deb bunchalik tavakkal qilish shart emas. Axir aytdim-ku, sira jinoyat qilmaganman deb. Fikrimdan qaytmayman. Bilasizmi, Samir, agar jinoyatni aniqlab olsangiz, g'alaba qilish imkoningiz ortishi mumkin. Kechirasiz, janob Acharya. Ayblanuvchi yosh bola emas-ku, unga tushuntirish shart emas. Aminmanki, janob Mehra o'zi uchun turib bera oladi. Albatta shunday. Men 16 yoshimdan beri bir qoidani o'zlashtirgan. Hayotdan olishni bilish kerak, bunday emas. Mana shunday. Juda erta ulg'aygan ekansiz, janob Mehra. Oh, sog' bo'ling. Sangiya sizga to'g'ri kelmaydi shekilli. Jo, boshqa kuchliroqdan olib kel. Yo, kerak yo'q. Yaxshiman. Rahmat. Bunchalik jiddiy bo'lmang. Yana biroz iching. Janob Mehra, agar tobingiz qochib qolsa, unda meni uylarga taklif qilib shamollatib qo'yishdi deb bizni ayblaysiz. Xo'p, yaxshi, mayli, ichaman. Rahmat. Tashakkur. Janob prokuror, savol berishni boshlashingiz mumkin. Unda minbar Gita va haligi nima edi? Ha, faqat haqiqatni gapiraman deyishchi. Bu shart emas, Samir. Avval biz jinoyatni aniqlab olishimiz lozim. U shu yerda qoladimi? U ham o'ynaydimi? U bizning xodimimiz, ham qorovul, ham qamoq noziri va uning ham bu ishlarda tajribasi juda katta. Tajriba? Qanaqa tajriba? Jo 7 yil qamoqda o'tirgan. Bir ablah uning singlisining nomusini toptagan. Jo o'sha odamni pichoqlab qo'ygan. Oqibatda o'sha odam o'lgan va men uni ayblaganman. Men esa uni qamatdim. Shundan keyin ham siz uni yolladingizmi? A? Men uni yollaganimdan xursandman. Endi biz yaxshi do'stlarmiz. Xo'jayin va xizmatkor emas. To'g'rimi, Jo? Xo'sh, qani unda boshlaymiz. Istagan savolingizni berishingiz mumkin. Yaxshi. O'tirib oling, janob Mehra. Jo, unga kursi ber. Xullas, janob Mehra. Janob Acharyaning aytishicha, siz uylangansiz va xotiningiz hozir tog'dagi qaysidir mehmonxonada ekan. Ha. Uylanganingizga qancha bo'ldi? 6 yil. Farzandlaringiz bormi? Bir o'g'lim bor, Varun. 5 yoshda, lekin juda shumtaka. Uning suratini ko'rsataymi? Albatta. Hozir. Mana u. Yoqimtoy bola ekan. Rahmat. Uni kim bilandir qoldirdingizmi? Ha. Keksa enagamiz bor, juda ishonchli ayol. Shunday shirin toyni uyga tashlab ketibsiz, shu to'g'rimi axir? Lekin bolakayning bog'chasi bor. Janob Mehra esa ish safarlarida yuradi. Shuning uchun ba'zan o'g'lini uyda qoldirishiga to'g'ri keladi. Lekin xotinini birga olib yuradi-ku. Buni nimasi yomon? Aslida Renuga uyda qol degan edim, lekin u ko'nmadi. Xullas, meni bolaga beparvolikda ayblamoqchi bo'lsangiz, uzr, hafsalangizni pir qilaman. Hatto shunday yomon ob-havo ham sizni cho'chitmabdi, janob Mehra.
Şu bo'ronda uzoq yo'lga otlanganingiz juda ajablanarli. Nima uchun? Hayotda nimagadir erishish uchun ba'zida xavf-xatar bilan kurashishga to'g'ri keladi. To'g'rimi, janob Zaydi? Atirgul tikansiz bo'lmaydi-ku. Ha, to'g'ri. Lekin ayolingiz xavotirlangan bo'lsa kerak. Ketishingizga qarshilik qilgandir? Ha, qarshilik qildi. Ammo ko'p millionli shartnoma tuzishimni aytganimda xavotiri tarqab ketdi va tabassum bilan "Hayır" dedi. Shundaymi? Nima bilan shug'ullanasiz, janob Mehra? Men reklama agentligi xo'jayiniman. Paradoy deb ataladi. Qanday? Paradoy. Paradoy. Ha. Sira eshitmagan ekanman. Endi eshitasiz. Uning egasi endi menman. Demak, avval boshqasi edi. Mening oldingi boshlig'im aslo hech kimni eshitmasdi. Gapingizdan siz har doim ham bunday muvaffaqiyatli bo'lmagansiz deb xulosa qilishim mumkin. To'g'rimi? Javob berishdan oldin yaxshilab o'ylang, juda ehtiyot bo'ling. Janob Zaydi haq. Men og'zimda kumush qoshiqcham bilan tug'ilmaganman. Shuni aytishim mumkinki, bir yilda otamning butun umr topganidan ko'proq pul ishlayman. Hatto tuflim ham uning bir yillik ish haqqidan qimmatroq turadi. Bilsam bo'ladimi, ma'lumotingiz qanaqa? O'rtaning oliy darajasi. Keyin esa otam vafot etdi. Oilani boqish uchun ko'chmas mulk sotuvchisi bo'lib ishladim va bir vaqtning o'zida sirtdan o'qidim. So'ngra MBA deganlaridek ko'chmas mulk. Ha. Sunrise'dagi yirik agentlik. Ko'plab shartnomalar bahsli mulklarga taalluqli edi va boshlig'im o'z nomini bulg'ashni istamasdi. Shuning uchun hamma yashirin shartnomalarni men tuzardim. U esa menga ikki barobar haq to'lardi. Mijozim u yoshda ancha xom va ishonuvchan bo'lgan. Shuning uchun nima yaxshi-yu, nima yomonligini ajratishga unchalik aqli yetmagan. Shuning uchun o'ylaymanki, bu jinoyat sud majlisimiz uchun juda mos keladi. Qarshiligimi yo'q? Men esa qarshiman, hazrat oliylari. Janob Mehra o'z jinoyatini aniqlash imkonini qo'ldan chiqardi. Shubhasiz. Unga imkon berildi, lekin u foydalanmadi. Roziman. Umuman, bunday mayda jinoyat uchun o'ynash na sizga, na himoyaga va na menga qiziq bo'lardi, to'g'rimi? Qoyilman. Haqiqiy tavakkal shunday bo'ladi. Men chindan ham bir xislatingizga qoyil qoldim, janob Mehra. Siz oddiy ko'chmas mulk agentidan to'm mashhur kompaniya bosh direktorligigacha ko'tarilganingiz tahsinga loyiq. Bu lavozimga shunday oson erishganingiz juda ajoyib. Oson? Bu hayotda nima oson o'zi? Itte qiynalganman. Har qadamda to'siqlar uchrardi. To'siqlar? Qanday? Har xil. Eng kattasi o'sha Osval edi. Osval? Qaysi Osval? Sizga aytmaganmidim? Ha, mengacha janob Osval rais va bosh direktor bo'lgan. Uning qo'l ostida ishlaganman. Endi esa undan qutuldingiz. E'tiroz bildiraman, janob oliylari. Qabul qilindi. Yaxshi, savolni boshqacha beraman. Endi janob Osval to'sqinlik qila olmayapti. Xuddi shunday. Aks holda uning joyini qanday egallardim? U hozir qayerda? Ishdan bo'shadimi? Boshqa joyga o'tganmi? Qayerda u? Boshqa joyga o'tkazildi deya qoling. Salkam bir oy avval. Jannatga. Juda hushyor bo'ling. Javob berishdan oldin men bilan maslahatlashing. Shuni unutmang. Abonaga buncha asabiylashasiz? Muammo nimada? Bu shunchaki o'yin. Men esa haqiqatni aytyapman. Ammo juda qo'pol gapiryapsiz. Uning o'limi haqida kinoyali tabassum bilan gapiryapsiz. Bu siz tarafingizdan o'ta befarqlik bo'ladi. Befarqlikmi? Siz uning qanchalik loqayt bo'lganini bilasizmi? Odamlarga qanday munosabatda bo'lardi? Hatto ta'til paytida ham hech kimga tinchlik bermasdi. O'zi ishlamasmidi? O'zi ham ishlardi. U juda mehnatsevar edi. Butun karyerasi davomida faqat bir martagina ta'tilga chiqqan. Bir oyga. Lekin juda zolim edi. Hamisha ishchilar bilan urushardi. Va hech qachon rag'batlantirmagan. O'z kursisiga to o'lgunicha yopishib o'tirdi. Bu lavozimga u o'lgachgina erishdim. Men bosh direktor,
Uning xotini esa rais bo'ldi. Bayramda kimdir shamlarini yoqadi. Boshqalar esa ulardan bahra oladi. Jinoyatchilarni aslo tutishmaydi, biroq begunohlarni doim ayblashadi. Hazrat oliylari, taqdir menga kulib boqdi. Men ayblanuvchini topib, uni so'roq qildim. Bir ikkita eski javonni ochdim va mana, ko'ring. Skelet chiqdi. Prokuror sifatida men janob Mehrani qotillikda ayblayman. Bu qanday safsata? Ya'ni boshlig'im marhum Osvaldni o'ldirishda. Nuqta. Rad etaman. Axir bu bema'nilik-ku. Qisqagina so'roqdan keyin shunchalik jiddiy ayblovmi? Bu ayblov sudga ham g'alati tuyulyapti. Uni asoslab bera olasizmi? Albatta. Jonim bilan. Menda barcha asoslar bor. Birinchidan, bir odam o'lgan. Ikkinchidan, ayblanuvchining o'z boshlig'ini o'ldirib, lavozimini egallash uchun aniq sababi bor. Uchinchidan, marhum o'lgach, ayblanuvchi unga achinmayapti, aksincha, hatto xursand bo'lyapti. To'rtinchidan, qoralovchi sifatida jinoyat sodir bo'lganiga aminman va buni isbotlash uchun o'z mavqeyimdan ham kechga tayyorman. Mening dono do'stim bekorga ovora bo'lyapti. Lekin agar siz bu ayblovni isbotlay olmasangiz, bu sudda boshqa hech qachon qatnashmaysiz. Shuni unutmang. Janob sudya, men tavakkal qilishga tayyorman. Shunaqami? Nimaga tayyorsiz u? Nimaga tayyormassiz? Buning ishga aloqasi yo'q. Menimcha esa aloqasi bor. Shuning uchun sud ayblanuvchiga qotillik bo'yicha ayblov qo'yilishiga ruxsat beradi. Dalillar yetarli. Boshlaymiz. Qayoqqa ketyapsizlar? Qotillikka oid ishlar rasmiy muhitda ko'riladi. Jo, Xariya, tayyorgarlikni boshlang. Anaga ham ayting, kechki ovqatni tortsin. Lekin men hech kimni o'ldirmadim. Bu hazil o'ta chuqurlashib ketganga o'xshamayaptimi, mabodo? Qotillik hazil emas, janob Mehra. Tashvishlanmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Bu xullarga ishoning, biz yutamiz. Tez qaytamiz. So'z beraman. Bu o'yinda siz kimni o'ynaysiz yoki shunchaki guvohmisiz? Mening ishim hukm o'qilgandan so'ng boshlanadi. Nafaqagacha kim bo'lib ishlagansiz? Jallod bo'lib. Jallod? Dorga osganman. Birinchi qism tugadi. Jo. Isming shunaqamidi? Quloq solla. Sen bu o'yinni ko'p ko'rgansan. O'tgan gal kelgan mehmon xuddi mendek, o'sha vazir. Ularning aytishicha u ham o'ynagan va uni o'limga hukm qilishgan. O'yin tugagach ertalab, ya'ni o'sha vazir ketayotganida
yaxshi kayfiyatdamidi? Nega tirjayapsan? Sendan so'rayapman, javob ber. U ketayotganida. Shoshma, shoshma. Ertalab vazir bu yerdan ketganmi? Osh, ketgan. Buni o'z ko'zing bilan ko'rdingmi? Aniqmi? Oh, xudoga shukr. Xayriyat. Juda yarashib turibdi. Ha? Oilangiz qayerda? Oila. Qanaqa oila? Kim ham menga qizini berardi? Mening jallodligimni eshitishlari bilan hamma darrov qochib qolardi. Qarindoshlarim ishdan bo'shashimni talab qilishdi, lekin ularga omadim bor ekan, aybdorlarni jazolash uchun Xudo meni tanlagan dedim. Bu ishdan ko'ra nikohdan voz kechganim afzalroq. Zot oliylari, janob prokuror, hurmatli sud hay'ati, qo'rqib ketyapman. Bilaman, meni jazolamoqchisizlar. Agar qochishga urinsam, anavi tayer bo'g'zimga yopishadi. Jo qotillik qilib bo'lgan. Xariya esa allaqachon sirtmoqni tayyorlab qo'ydi. Sirtmoq. Nima qilmoqchiligingizni bilaman. Shu sirtmoqni mening bo'ynimga ilib, keyin shartni tortasizda. Men hukm ado etildi. Sizlarning o'yiningizni tushundim. Avval qandaydir yo'lovchini tutasizlarda, keyin qotillik, jallod, o'lim jazosi suratlari, Soqov Jo, Tiger, Xariya, qandaydir sirli muhit yaratib, odamni o'lgidek qo'rqitishni xohlaysiz va keyin kulasizlar. O'zgacha uslub ekan, ha? Lekin men tushundim. Xuddi haliga jinursin, arvohlar bor uydagidek. Odamlar baqirishadi, dotlab qo'rqishadi. Bu shunchaki o'yin ekanini bila turib ham. Ha? Bo'pti. Men roziman. Mehmonimiz zerikmayotganidan juda xursandmiz. Janob Mehra, quloq soling. Yaxshi, hamma faktlarni menga aytib berganingiz ma'qul. Aks holda boshingiz baloga qolishi mumkin. Hech narsa bo'lmaydi. Uning ayblovlari safsata. Qolaversa men bu yerda emas. Yuring. Qani turing. Bola qoling. Shuni unutmang. Faqat menga quloq soling. Qo'ling dard ko'rmasin. Bu xitoycha sho'rva juda ajoyib bo'pti. Xo'j janob Mehra, janob Osmonni qanday o'ldirdingiz? Uni men o'ldirganim yo'q. Lekin axir siz uning o'limidan so'ng hamma istaklaringizga erishdingiz-ku. Sho'rvadan iching. Xo'sh, nima bo'pti? Doim kimdir o'lgandan so'ng boshqa biriga nimadir tegadi. Demak, ular qotilmi? U holda dunyoning yarmini sud qilish kerak-ku. Biz hozir dunyoning yarmini emas, sizning aybingizni muhokama qilyapmiz, shundaymi? Janob Zayedi, uni darrov jinoyatchiga chiqarib qo'ydingiz-ku. Qo'ying, tinchgina ovqatlanib olsin. Sal yumshoqroq gapiring. Maylimi? Xo'p, janob, ular yumshoqroq gaplashaman. Xullas, janob Mehra, siz janob Osvaldni zaharladingizmi? Yo'q. Unda bo'g'dingizmi? Pichoqladingizmi? Otdingizmi? Yo'q. Balki biror
avtohalokat uyushtirgandirsiz. Nega menga yopishib oldingiz? Nega uni o'ldirishim kerak? Quloq soling. Uning o'rniga mendan boshqa yana 3tasi da'vogar edi va qobiliyatim tufayligina meni tanlashdi. Oo. To'g'risi ham shu. Janob Oswald bilan munosabatingiz qanday edi? Faqat rasmiy. U biror marta sizni uyiga qandaydir tadbir yoki bayramga taklif qilganmi? Qo'ysangizchi. U ishxonadan hech kimni hech qachon taklif qilmagan. Janob Oswald bo'sh vaqtini qanday o'tkazardi? Bilmayman. O'sha mijg'ovning golfga ishqiboz ekanini bilardim xolos. Mijg'ov? Ha, ishxonada hamma uni shunday deb atardi, ezmaligi uchun, masxaralab. Uni hamma yomon ko'rardi. Hamma, to'g'risi. Sizammi? Hatto xotini ham uni mijg'ov derdi. Majlisni boshlaymiz. Janob sudya, ijozatingiz bilan ayblanuvchini chaqirsam. Ayblanuvchi, qasamyod qiling. Hazrati oliylari, men faqat va faqat haqiqatni gapiraman. Ont ichaman. O'tiring, marhamat. Janob prokuror, so'roqni boshlashingiz mumkin. O'tiring, marhamat. Janob prokuror, so'roqni boshlashingiz mumkin. Janob Mehra, siz bizga Oswald xonim ham o'z erini mijg'ov deb atardi dedingiz. Buni shaxsan uning o'zidan eshitganmisiz? Ha. Demak, u xonim siz bilan birga idorangizda ishlaydi. Yo'q. O'. U holda uning mijg'ov so'zini ishlatganini qayerdan bildingiz? E'tiroz bildiraman, janob sudya. Bu savolning ishga aloqasi yo'q. Rad etiladi. Rahmat, hazrat oliylari. Janob Mehra, Oswald xonimni shaxsan tanirmidingiz? Ha, tanirdim. Unda tez-tez ko'rishib turgandirsizlar va ehtimol undan o'sha mijg'ov degan so'zni eshitgan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? To'g'ri. O'z erini shunday deb masxara qilgani sizni ajablantirmasmidi, a? Nega endi? Siz Oswaldning qanday rasvo odam bo'lganini bilmaysiz-da. Janob Mehra, Oswald xonim bilan o'rtangizda qandaydir ishqiy aloqalar bo'lganmi? E'tiroz bildiraman, janob sudya. Qabul qilinadi. Uzr, muhtaram sudya. Janob Mehra, Oswald xonimning ismi nima edi? Natasha. Natasha. Janob Mehra, mana bu tamakidonni bizga do'stimdan sovg'a deb aytgandi. Sirtidagi muhabbat ila N.O. degan yozuv. N.O. O bu Oswald. Ha. Natasha Oswald. Sizga shunday qimmatbaho sovg'a berganiga qaraganda, munosabatlaringiz juda yaxshi bo'lgan ekan. Qanchalik yaqin aloqada edingiz? Hazrat oliylari, janob Mehraning shaxsiy hayoti bu ishga taalluqli emas. Unda emas, muhtaram sudya, taalluqli. Janob Mehra boshlig'i janob Oswald bilan munosabatlar juda yomon bo'lganini tan oldi. Uni sira yoqtirmasdi. Shuning uchun janob Mehra o'z boshlig'ini kamsitib, qasos olish va ma'naviy azob berish maqsadida uning xotini bilan til topishgan deb o'ylayman.
Aslida esa bari umuman boshqacha. Janob Mehra Natasha janob Osvalning xotini ekanini xayoliga ham keltirmagandi. Janob Mehra, aytingchi, siz Natasha bilan qayerda va qanday vaziyatda tanishgansiz? Aytib bera olasizmi? Olabeyim var mı? Ha, elbette. Rahmet. Kechirasiz. Ziragingiz. Ah, rahmat. Ha, arzimaydi. Qayerdan topdingiz? Ha, qayerda ekan? Ha, eshik oldida, zinada yotgan ekan. Oppa. Shu ahvolda mashina boshqara olasizmi? Eplayman deb o'ylayman. Men esa ishonmayman. Balki men eltib qo'yarman. Uyingiz qayerda? Uyda nima ham qilardim? U yerda meni hech kim kutmayapti. Bilasanmi, yaxshisi Sultanpurga boraylik. Meni villamga. Yaxshi. Yordaming uchun rahmat. Lekin endi qanday ketasan bu yerdan? Yaxshi mashinamda keta qol. Klubga borgach, kalitni menejerga berib qo'yarsan. Siz uyga kirmaguningizcha ketmayman. Qayerga? Uyga kirishni istamayman. Juda yolg'izman. Lekin buni senga aloqasi yo'q. Ketaver. Quloq soling. Bunday ahvolda suzish xavfli. Nima bo'ladi menga xo'sh? Cho'kib ketamanmi? Isming nima? Samir. Men Natashaman. Biz tez-tez uchrasha boshladik. U hech qachon eri haqida gapirmasdi. Hayır, u asosiy vaqtini sayohatda o'tkazishini aytgandi. Gap so'zlardan ularning o'zaro munosabati yaxshi emasligini tushundim. Xullas, biz do'stlashib qoldik va u bilan birga vaqt o'tkazish menga yoqardi.
یارم جه تو ایسه آملا جیسه کافر کو ملتا ہے خدا کروں لاکھ باری تیرا شکریہ بن مانگے تو نے اتنا دے دیا میرا سفینہ پار لگا دے یا تو مٹا دے یا تو بنا دے کوئی ذریعہ رنگ دریا تیری آنکھوں کا یہ رنگ دریا صوفیانہ عشق کا رنگ دریا رنگ دریا تیری آنکھوں کا یہ رنگ دریا صوفیانہ عشق کا رنگ دریا میں بندیا جاؤں رنگیا میں بندیا جاؤں رنگیا بے پرواہ یہ دل جائے تریا رنگ دریا تیری آنکھوں کا یہ رنگ دریا صوفیانہ عشق کا رنگ دریا کوئی باندھے منتیں کوئی مانگے جنتیں میں تو نا چیز تیری چاہ کا سوالی ہوں لکھ کے تیری چاہتیں کر دے دستخط تیرے مدتوں سے جو پڑا کوئی خط میں خالی ہوں رنگ دریا تیری آنکھوں کا یہ رنگ دریا صوفیانہ عشق کا رنگ دریا رنگ دریا تیری آنکھوں کا یہ رنگ دریا صوفیانہ عشق کا رنگ دریا Bu kim? Mıcgu erim. Cez Osval. Başlığım onun erkenliğini bilgeç korkup gittim. İşten haydalışını koklamazdım. Şunun için o bilen uçuraşmayı koydum. Demek siz Osval hanım bilen uçuraşardınız. Ay o kayıgım kime yaptı? Koçada oynayışını isteyim ben. Alo. Salom Samir. Bu men, Natasha man. Xayi eshitaman. Sen bilan uchrashni istayman. Men hozir bandman. Bandligini bilaman. Qo'rquvingni ham tushunaman. Jess bugun Yevropaga uchib ketyapti. Villaga kel. Senga muhim gapim bor. Harakat qilaman. Hop. Agar kelmasang, o'zim uyingga boraman, Samir. Наташа!
Natasha! Kalit qayerda? Hayvonda shakilli. O'sha yerga otib yubordi. Men uni o'ldiraman. Nima qilyapsan? Uni samolyot hali uchmagan. Men o'sha marazni o'ldiraman. Agar sen kelmaganingda nima bo'lardi? Bu uyni chirib ketardim-ku. Hech kim bilmasdi ham. Endi uni ayab o'tirmayman, o'ldiraman. Esini yedingmi? Axir seni osishadi-ku. Nima bo'ldi o'zi? Nima qilay, Samir? Ayt, nima qilay? Ol, iç. Seni shu bilan urarmidi? Nima uchun? Shundan lazzat oladi. Lazzat? U sadist odam. Sen shu maxluqqa chidayapsanmi? Ajrashsang bo'lmaydimi? Ajrasha olmayman. Ajrashishga yo'l qo'ymaydi. Aks holda yuzimni tanib bo'lmas ahvolga solarkan. Politsiyaga bor. Foydasi yo'q. Yuqori tashkilotlarda uni yaqin do'stlari bor. Iltimos, Samir, meni tashlab ketma. Yolg'iz qoldirma meni, ketma. Ketmayman. Hech qayerga ketmayman. Bo'ldi, o'zingni bos. Xo'sh, janob Mehra. Osval xonimning hikoyasini eshitganingizda g'azab otiga minmadingizmi? Agar o'sha yerda bo'lganida uni o'ldirishga ham tayyor edim. Keyin nima qildingiz? Janob Mehra, endi navbat sizda. U shoh bilan yurdi. Javob navbati sizda. E'tiboringiz uchun, janob Zaidi. Osval o'z ajali bilan o'ldi. O'z ajali bilanmi? Ha. O'z ajali bilan. Nima sababdan o'ldi? Yuragi xuruj qildi. Janob Mehrasiz, janob Osval yurak xuruji tufayli vafot etdi demoqchimisiz? To'g'ri. Qayerda o'ldi? Golf maydonida. Maydonda? Siz o'sha yerdamidingiz? Ha, tasodifan o'sha yerda edim. U yerda nima qilayotgandingiz? Albatta, uning taklifi bilan bormagan edim. Dam olish kunimdan ham mahrum qildi. Yo'q, buni so'ramadimmi? Siz nima qilayotgandingiz? U qandaydir taqdimotni ko'rmoqchi edi. Aslida dushanba kuni ko'rsa ham bo'lardi-ku, ammo yo'q. Xo'p, keyin nima bo'ldi? Osval to'pni urdi. So'ngra birdaniga bukchayib qoldi. Sizga nima bo'ldi? Stul olib keling. A. Nima bo'ldi sizga? Qana, o'tiring. Doktorni chaqiring. Kate va Natasha uni ushlab turishganida men doktor chaqirgani ketdim. Biroq kech bo'lgandi. U shifoxonagacha yetib bora olmadi. Obbo, na erta, na kech. Doim bir vaqtda o'chadi. Xo'sh, yana nima? Tashvishlanmang. Qaror bizning foydamizga hal bo'ladi.
Fakat afsus ki Cenab Zaidi bu sütunu başkara almaydı. Ne muçun? Çünkü bu süt evazıge Cenab Zaidi oz abrosunu haf astıge koydu. Men şairlikke davagermezmenu, bırak sizlerge bir mısra şer okumakçıman. Bu ülken masuliyetlerden kuyun tezligide kaçmağımız gerek. To'ydan oldin nog'ora chalmang. Hali o'yin tugamadi. Shimingiz qurdi. Dazmollab yuqori qavatga olib borib qo'ydim. Ha, rahmat. Ijozatingiz bilan shimimni kiyib chiqsam. Albatta. Mayli, boring. Yuring. Janob Acharya, men ham yozilib kelmasam bo'lmaydi shekilli. Yaxshi. Chiroq hozir yonib qoladi. Iltimos, ehtiyot bo'ling. Mana shimingiz. Yana nimadir kerak bo'lsa, pastda bo'lim. Rahmat. Anna. Bu tashrif qog'ozim. Agar qachondir hayotingni o'zgartirgin kelib qolsa, menga qo'ng'iroq qil. Hoziroq ketishni xohlaysanmi? Janob Uxeller, buning oxiri qanday bo'lishiga juda qiziqyapman. O'yin tobora avjiga chiqa boshladi. Balki siz qiziqayotgandirsiz, lekin men uchun hammasi ravshan. Janob Zaidi, siz yutqazdingiz. Hali bu noma'lum. Chunki o'yin davom etyapti. Xo'j janob Mehra, qayerda to'xtagandik? Oswald shifoxonaga yetib bormay vafot etdi. O'lgan kunni va soatini aytingchi? Ertalab 11:30 lar edi. 23-noyabr. Siz bizga janob Oswald ishga mukkasdan ketgan, dam olmaydigan odam degandingiz. U faqat ta'til olganida dam olar dedingiz. Bu fakt, shundaymi? Ha, bu fakt. U nega ta'til oldi? Bunisini bilmayman. Xo'jayiningiz bir oy davomida ishga kelmaydi-yu, siz surishtirmaysizmi? Menga uning kelmasligi muhimroq edi. Ishga mukkasdan ketgan odam faqat og'ir kasal bo'lsagina ta'til oladi. Bo'lishi mumkin, bilmayman. Bilmayman. Aldayapsiz, janob Mehra. Oswaldning yuragi kasalligini bilardingiz. U ta'til olganda yuragi birinchi marta xuruj qilgandi. Birinchi marta. Menimcha, janob sudya. Oswald xonim u bilan villada uchrashgani borganida janob Mehriga bu haqida gapirgandi. U seni shu bilan urarmidi? Toqatim qolmadi. Nima qilay, uni o'lishini istayapman. Yuragi xuruj qilsa ham bo'lmadi-ya. Shoshma. Qachon yuragi xuruj qilganda? O'tgan yili yuragi xuruj qilgani uchun ta'til olgandi. Yengilmi yoki? O'ta og'ir. Doktorlar unga ishni kamaytirishini aytishdi. Ikkinchisi o'limga sabab bo'lar ekan. Demak, ikkinchi bor yurak xuruji o'limiga sabab bo'lishi kerak. Tushunmadim. U juda takabbur odam. Munosabatimiz borligini bilsa, unga juda og'ir zarba bo'ladi. To'g'rimi, Natasha? Qanday qilib? Unga o'zing aytasanmi? Shart emas. Bizda undan kattaroq qurolimiz bor. Ko'rsatamiz.
Qoyil. Shirkatimizdagi ijodkorlik bo'limiga siz rahbarlik qila qoling. Qanday ko'pchak to'qib chiqaribsiz? Hammamiz laqqa ishondik. Janob Buxoler, biz yutqazdik. Tamom, sharmandalarcha ketamiz, yuring. Janob Zayidi, Zayidi, o'z obro'ingizni o'ylang. Janob Mehra Dehliga qaytganida sizda yurist o'z cho'pchaklari bilan boshini qotirganingizni aytadi. To'xtang, avval gapimni tugatib olay. Xo'p, xo'p. Gapimni tugatay. Janob Mehra, siz golf maydoniga taqdimotni ko'rgani borganingizni aytdingiz. Yolg'on. G'irt yolg'on. Siz u yerga uning o'limiga ishonch hosil qilish uchun borgansiz. O, Samir, qaysi shamollar uchirdi? Muhim gap bor, janob. Shuni urib olay, Samir hozir. Bu nima? Buni ko'rishingiz kerak. Ochib ko'ring, janob. Nima ekan? Sizga nima bo'ldi? Stul olib keling. Nima bo'ldi sizga? Ahvolingiz yaxshimi? Doktor chaqiringlar. Tuzingmisiz? Ahvolingiz yaxshimi, janob? Doktor kelib qoladi. O'zingizni bosing. Chuqurroq nafas oling. Nafas oling. Janob, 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 sizga nima bo'ldi? Doktor bu yoqqa. Uch mahaldan. Siz ikkovingiz yuqoriga chiqqaningizda, janob Mehra esa kiyim almashtirayotganda men shu yerda jimgina o'tirgandim. Uning telefonini oldim va uning xabarlarini o'qiy boshladim. Qaray nima topdim. Bu video yuborilgan xabarlar orasida saqlanib qolgan ekan. Men aytgan o'sha romantik video. Bu yerda kimga yuborilgani ham yozilgan. Mijg'ovga. Qanday xatingiz sig'di? Telefonimni titkilashga qanday jur'at qildingiz? Bunga haqqingiz yo'q. Janob Mehra, bunga qonunan haqqim bor deb qo'rqaman. Sana 23 noyabr soat kunduzgi 11:15. Janob Mehra esa janob Osvalning o'limi 11:30 da bo'lganini aytdi. Bu qasddan odam o'ldirish sanaladi. Janob Mehra janob Osvaldan bir umrga xalos bo'ldi. Buning evaziga Osval xonim uni bosh direktor lavozimiga tayinladi.
So'ng Natasha xonim Oswald nomiga olingan BMW mashinasini va mana bu oltin tamakidonni berdi. Muhabbat nishonasini. Muhabbat nishonasi? U g'irt firibgar ekan. Men uni sevganidim, u esa mendan foydalandi. U tufayli men yaxshi insonni. Keyin bilsam, Oswald rafiqasini sevgan ekan. Siz aytgan hikoyani esa Natasha o'ylab topgan. Buning bari uning rejasi edi. Uning rejasi. Undan qutulishning yagona yo'li bor. Yuragi ikkinchi marta xuruj qilishiga sabab bo'lamiz. Avval ham yuragi xuruj qilganmi? Uni yuragi xasta. Yodingdami, o'tgan yil bir oyga ta'tilga chiqqandi. Ta'tilni betobligi tufayli olgandi. Doktorlar ikkinchi marta xuruj xavfli bo'ladi deyishgandi. Quloq sol. U juda ham takabbur odam. Agar munosabatimiz borligini bilsa, bu unga og'ir zarba bo'ladi. Natasha, men bunday qila olmayman. Agar o'lmay qolsa ishimdan ayrilaman. Lekin o'lsa, hammasi joyiga tushishini tasavvur qil. Uning boyligiga ega bo'lasan. Bor budiga. Men bunday tavakkal qila olmayman. Xayrli tong. Xayrli tong. Qahva? O'tir. Asvalni o'ldirishni yo'lini topdim. Qanday qilib? Men qidirib ko'rdim. Kali. U hamma organizmda bo'ladi. Biroq miqdori oshib ketsa, odamni o'ldirishi mumkin. Biz shundan foydalanamiz. Shubha tug'dirmaslik uchun buni ommani oldida amalga oshiramiz. Qanday amalga oshiramiz? Avval zarba beramiz. Keyin esa kali. Nima ekan? Sizga nima bo'ldi? Tuzukmisiz? Stul olib keling. O'tiring. Jemma, menga qo'lingni tekkizma. Qo'y abzalini yech. Qo'lingni tort dedim. Men yaxshiman, nari turinglar. Hoziroq doktorni chaqir. Qachondan beri yaqin munosabatdasizlar? Ha? Sencha. Tasvirga olib menga jo'natishga qanday hadding sig'di? Meni kechiring. Bir martagina xato qildim. U menga popsa qildi. O'chir ovozingni. Menga tomosha ko'rsatmang. O'zimga yarasha obro'yim bor. Asabiylashmang. Yo'qol ablah. Ahvolingiz yomonlashadi. Senga qo'lingni tort dedim. Sekin, sekin o'zingizni bosing. Sekin. Chuqur nafas olyapsizlar bo'lsa. Chuqur nima qilyapsizlar? Janob, nima qilyapsizlar? Janob, janob, sizga nima bo'ldi? Doktor, bu yoqqa. Tezroq bo'ling, iltimos. Tezroq. Unga nima bo'ldi, doktor? U bunchalar ayyorligini bilmagandim. Oswaldning o'limidan so'ng men bilan uchrashmay qo'ydi. Qo'ng'iroqlarimga javob bermadi. Telefonini o'chirib qo'ydi. Uyigacha bordim. Biroq eshigi yopiq edi. U qayerga yo'qolganini hech kim bilmasdi. 35 kun davomida telbalardek uyiga, villasiga qatnadim. Bir kuni qaytishidan umidvor edim. Undan tashvishlanardim. Buning ustiga juda sog'ingandim ham. Lekin u qaytmadi. 4 kun avval uyi yonida kutib turganimda esa thank you.
Ushla. Biz uchun. Biz uchun. Senga xush xabarim bor. Sug'urta shirkatidan javob keldi. Qani o'qichi? Janob G.S. Oswaldning o'limi munosabati bilan yaqinlariga, shuningdek, qadrli Oswald xonimga chuqur hamdardligimizni bildirgan holda unga 5 million dollar mablag'ni to'lashimizni bildiramiz. Yana uyni, ofisni, villani, kompaniyalarni ham hisoblasak, o'limidan so'ng katta boylik qoldirdi. Qara meni qanchalar sevar ekan. Seni hech kim hech qachon seva olmaydi. Bu yerda nima qilyapsan? Bu seni o'yining edi, shundaymi? Hammasini uyushtirgan edinga? Ha, qoyil. Endi esladim. Bu yigit mendan tungi klub yonida chaqmoq so'ragan edi. Chiqayotganida senga ishora qildi. Sen ziragini ataylab oldimga tushirding. Men esa $5 million. $5 million. Meni ulushim qancha? Lavozimning ortdi. Kamlik qildimi? Ha, kam. Ayniqsa firibgar ekaningni bilganimdan so'ng. Kel, aniqlashtirib olamiz. Bu odam seni kishanladi va eshikni tashqaridan qulfladi. Men ahmoq esa buni tushunmabman ham. Shunday xavfli ishga qo'l urdim. Agar u o'lmaganda tamom bo'lardim. Qamoqqa ravona bo'lardim. Hayotim barbod bo'lardi. Sen hammasiga javob berasan. Yo'q, xayolingga ham keltirma. Ikkovingizni videoga oldim, jo'natish uchun tayyor turibman. Bir tugmani bosishim bilan o'qingdan tezroq yetib boradi. Ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lasizlar. Qiziq, buni politsiya yoki sug'urta shirkati ko'rarmikin, ha? Shuning uchun to'pponchangni tushar. Sen nishonga tekkiz olmasligi mumkin, biroq men esa tekkizaman. Qani endi to'pponchangni menga ber. Qani ber, ber. Ber, sekin. Ey, nima qilyapsan? Qimirlama, so'tak. Sizlarga tegmayman. Nima kerak senga? Mana bu boshqa gap. Endi ishga o'tsak, gapni qisqa qilamiz. Bu agentlikdan 15% ulush olishimni bilasan. Biroq sen bilan o'tgan kunlarim hurmatiga men 5%dan voz kechmoqchiman. Menga 3.5 million yetarli. Ha, 3.5. Xizmat haqqimni faqat naqd pulda olaman. Pulni tayyorlab bo'lgach qo'ng'iroq qilsang, kelib olib ketaman. So'ng ikkala videoni ham o'chirib tashlayman. Sen bilan birga olgan tasvirlarimizni ham, bugungini ham. Hozir menga yaxshi mashina kerak, shuning uchun BMW'ingni olaman. Hozir tog'da reklamani suratga olishim lozim. Shu tufayli. O, bu nima? Muhabbat ila NO'dan. Naqadar ajoyib. Uning sovg'asimi? Endi meniki. Senga boshqasini sovg'a qiladi. Yo'q, yo'q, yo'q. Meni kuzatib qo'yishing shart emas. Eshik qayerdaligini bilaman. Tushunarli, demak. Shu tufayli shoshayotgan ekansiz-da. Janob Mehri, o'z ulushingizni olish uchun ketayotgandingiz. Sizga Natashadan pul tayyorligi haqida xabar keldi. Shuning uchun ham yomon ob-havoda bo'sh sumka bilan yo'lga chiqibsiz. Ana u yerdagi qimmatbaho sumka bilan. Ha, qarang. Osval xonimdan xabar kelgan. Pul tayyor. U esa javob bergan. Shunday qilishingni bilardim. Hozir boraman. Boshqa savolim yo'q, janob sudya. Men o'z nutqimni tugatdim, minnatdorman. So'nggi so'zingiz uchun tayyorlaning. Sud tanaffus e'lon qiladi. Ya'ni bu bilan sud, kechirasiz. O'yin tugadi demoqchimisiz?
Yok. Shunchaki qisqa muddatga qoldirildi. Jinursun. Anna? Ha. Kechirasiz. Nimadir kerakmi? Choy qo'y. Yo'q, yo'q. Senda kalit bormi? Ha? Nimaga? Hoziroq ketishimiz kerak. Hali sudingiz tugamadi-yu. Nazorat ostidasiz. Yo, o'rgildim osha suddan. Ha. Uzr, kechirasan. Meni kechir, kechir. Uzr. Menga qara. Senikiga mehmonga boraylik, a? Nima deysan? Lekin janob Acharya nima deydi? Hech nima demaydi. Unga aytib bo'ldim. Rozi bo'ldi. Demak, sudingiz tugabdi-da. Shundaymi? Ha. Qaror e'lon qilindi. Men oqlandim. Hamma uxlagani kirib ketdi. Ha? Qani, yur. Unda nega hali ham Xari amaki shu yerda? U uxlab qoldi. Uyg'otishga ko'zim qiymadi. Men ham charchaganman. Juda ham charchadim. Mayli. Yur, yura qol. Ketdik. Kalitni ber. Yur, yur. Avval qolganlarni ogohlantiray. Qayerga ketyapsan? Nima bo'ldi? Nega bunchalik xavotirdasiz? Nima qilay? Ular menga nima qilishlarini bilmayman. Ular sizga nima qilishardi? Hamma narsa. Ularning bari telba-ku. Osongina o'lim jazosiga hukm qilishlari ham mumkin. Yo'q. Faqat aybingizni topishsa jazolashadi. Nega tashvishlanyapsiz? Voy jinursin! Menga savol berishni bas qil. Yo'q. Men aldayotganingizni yaxshi bilaman. Bu odamlarni aldaya olmayman. Chunki ularning oldida qarzdorman. Qanaqa qarz? Ular meni hayotimni saqlab qolishgan. Men 4 yil ruhiy shifoxonada yotganman. Ruhiy shifoxonadami? Nima uchun? Chunki Jo akam qamoqda edi. Jo akangmi? Ha. Bir erkak menga juda katta yomonlik qildi. Akam esa uni o'ldirdi. Shundan so'ng na uxlay oldim, na yedim, na gapirdim. Biroq janob Acharya va uning do'stlari sabab sog'ayib ketdim. Sen ham xuddi ular kabi telbasan. Telba. Siz aybdor bo'lib chiqasiz deb juda ham qo'rqqandim. Bu yerga ko'p odamlar kelishadi. Kepalaklar uchun rahmat. Ularni bir umr asrayman. Kalitni ber. Kalitni ber. Ber. Sud davom etadi. Sud jarayonini boshlaymiz. Janoblar, so'nggi so'zingizni tayyorladingizmi? Ha, janob oliylari. Ha, janob sudya. Janob advokat, so'z sizga. Rahmat. Janob oliylari, mijozim bo'lib o'tgan voqeaning barcha tafsilotlari bilan to'liq aytganiga guvoh bo'ldingiz.
xavfli jinoyatchi shunday qilishi mumkinmi? Albatta yo'q. Mijozim ayol makriga uchgan begunoh va rostgo'y odam xolos. Nega? Chunki u sevib qolgandi. Uning baxti uchun yordam berib shu ahvolga tushdi. Janob oliylari, hozirgi davrda mashhur siyosatchilar, tadbirkorlar katta qalloblik bilan mashg'ul. Ularning oldida mijozim qotil emas, balki farishtadir. Farishta. U qotil yoki jinoyatchi emas, balki qurbon hisoblanadi. Undan qurol sifatida foydalanishgan. Tushunyapsizmi? Qurol sifatida. Hayot nima o'zi? Hayot har kuni o'zimiz biror yaqinimizni o'ldirayotgan kurash maydoni emasmi? Albatta tasavvurimizda. Boshqa tomondan esa yaqinlarimiz bizni o'z tasavvurlarida o'ldirishadi. Chunki hozir raqobat davri va bu davrda hamma oldinga intiladi. Muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'ladi. Buning nimasi yomon? Shuning uchun Samir Mehriga jazo belgilashga haqqimiz yo'q. Mening adil suddan iltimosim shuki, mijozim Samir Mehriga shafqat qilinsin va u qo'yib yuborilsin. Bor gapim shu, hazrati oliylari. Men sizdan minnatdorman. Rahmat. U haq. Men ham xuddi sizlar kabi o'z olamimda yashayman. Xuddi barcha kabi. Mening aybim nima? Janob Mehra, jim bo'ling. Janob prokuror. Rahmat hazrat oliylari. Janob sudya, dono do'stim janob buxolarning aytishicha janob Samir Mehra oqlanishi kerak, chunki u aybiga iqror bo'ldi. Shuning uchun ham u aybsiz. Unga rahim qilishimizni istayapti. Hazratim, men dono do'stimning fikriga qo'shilaman, ammo kichkinagina shartim bor. Bu holda qamoqxonamizdagi barcha jinoyatchilar ozod etilishlari kerak. Hibsxonalarni yopish kerak, chunki janob Xo'larning fikricha aybiga iqror bo'lgan jinoyatchi oqlanishi darkor. Bu qanday mantiq bo'ldi? Qonun qayerda qoldi? Janob oliylar, aytingchi, qonun nima o'zi? Undan maqsad nima? Qonun jinoyatchining aybi uchun jazoga tortish vositasimi yoki jamiyatni jinoyatchilaru jinoyatlardan himoyalash tizimimi? Hatto ko'p yillik yuridik tajribaga ega bo'lsam-da, haligacha bu savolga aniq javob topa olmaganman. Men qonunning ta'rifi turli vaziyatlarga ko'ra o'zgarishini ko'p ko'rganman. Ba'zan qonun qat'iy va shafqatsiz bo'lsa, ba'zan esa kuchsiz va himoyasizdir. Janob sudya, qonunning ko'zi ojiz. Shuning uchun ham adolat yo'q. Biz boshqa narsani o'ylaymiz u, butunlay aksini gapiramiz. Qonun boshqa narsani eshitadi-yu, hukmni butunlay teskari chiqaradi. Necha davrlar o'tdi? Necha asrlar o'tdi, hazratim? Millionlab haqiqatlar shunchaki to'zonga aylandi. Qachongacha adolatsizliklarga ko'z yumib kelamiz? Qachongacha jamiyatning axloqiy tizimi teng emasligiga chidaymiz? Jinoyatchilarni esa tizim yetishtiradi. Ammo jinoyatchilikni tizim darajasiga ko'tarishga qonunning haqqi yo'q. Qonun uchun tizim degan tushuncha yo'q. Janob sudya, jinoyatni tizimga kiritish mumkin emas.
Qonunni himoya qilish mening emas, sizning ishingiz, sizning vazifangiz sanaladi. Men bu yerda ayblanuvchilarni javobgarlikka tortish uchun borman. Mening qoidam quyidagicha: agar adolat oliy ne'mat bo'lsa, agar adolat konstitutsiyaviy huquqimiz bo'lsa, agar adolat insonning asosiy huquqi bo'lsa, u holda uni tizim va an'analarning quliga aylantirishning hojati yo'q. Ma'sum bir qizni yo'l yoqasida qiynoqqa solishadi, do'pposlab zo'rlashadi ham. Mana shuning o'zi g'ayri-insoniylikdir. Undan so'ng qizni xuddi keraksiz matohdek uloqtirishadi. U o'ladi. Butun mamlakatda norozilik boshlanadi. Odamlar ko'chaga chiqib isyon ko'tarishadi, namoyishlar tashkillashtirishadi, shamlar yoqiladi. Jinoyat joyiga gullar keltirishadi. Hukumat qo'zg'alib, turli xil qonunlar ishlab chiqiladi, o'zgartiriladi. Jinoyatchi esa qo'lga olinadi. Ammo janob sudya, oradan allaqachon 7-8 yil o'tgan bo'ladi. Biroq adolat hali ham qaror topmagan. Mana shu alam qiladi. G'azab va hamdardlik belgisi sifatida yoqilgan shamlar erib bitdi. Qo'yilgan gullar allaqachon so'ldi. Jinoyat joyi esa yana tozalandi. Odamlar yana o'z hayoti bilan ovora. Bari yana avvalgi holiga qaytdi. Ammo ona qalbidagi jarohat, uning azobi hech qachon yo'qolmasligi lozim. Buning aslo imkoni yo'q. Biroq janob sudya, hamma gap bechora qizning onasi chekayotgan azobda. Oradan 2 oy o'tgach, onaizorni ko'rsatma berish uchun yana mahkamaga chaqirishadi. U o'z ko'rsatmasini takrorlashi shart, ha, uning qizini zo'rlashgan. Bu haqiqatni muntazam takrorlash ona uchun farzand dog'idan-da azobli ekan esa hech kimni qiziqtirmaydi. Nomusi toptalgan qizlar esa har safar sud oldida qayerda, qay holatda, qachon qiynoqqa solinganini takrorlashga majbur. Har sud eshituvi o'sha qiz uchun taqirlanishdek gap. Ruhan azoblanadi. Bir yigit 19 yashar qizning yuziga kislota sepgan. Chunki qiz unga rad javobini bergandi. Bechora qizning yuzi butunlay kuyib ketgan. U oynadagi o'z aksidan qo'rqadi. Qiz uchun hayot tugagan, hazrati oliylari. Yigitni hibsga olishdi. Bir necha oydan so'ng esa garov evaziga ozod qilishdi. Sud esa hali ham davom etmoqda. Yigit allaqachon boshqasiga uylangan, uning farzandlari ham bor. U odatdagidek hayot kechiryapti. Kuygan qiz esa azobda yashaydi, hazratim. Undan nima xohlashini so'rashsa, u faqat bir xil javob beradi. Adolat qaror topishini xohlayman. Adolatni, janob sudya. Bir terrorchi vatanimizga bostirib kirgan, askarlarimizni o'ldirgan, biz uni shu ondayoq jazolaymiz. Sud tizimi shunday. Vatan biz uchun muqaddas. Qonunga bo'ysunmaydigan har qanday jinoyatchini biz shu yerda jazolaymiz. Xuddi shu yerda. Uyimizdagi adolat ma'budasining ko'zlari bog'langan emas. Chunki biz u barchasini ko'rishini, eshitishini, o'ylashini va gapirishini istaymiz. Ha, adolat ma'budasi. Hazrat oliylari, adolat faqat qog'ozlardagina,
turli kitoblaru chiqariladigan hukmlarda bo'lmaydi. Adolat avvalo yuragimizda, ongimizda va qalbimizda bo'ladi. Ushbu sudning vazifasi jinoyatni fosh etib, hech qanday ikkilanishlarsiz adolatni qaror toptirishdan iboratdir. Sudga ma'lum bo'ldiki, ayblanuvchining boshlig'i janob Osul aynan ayblanuvchi tomonidan o'ldirilgan. Dalillarni allaqachon sudga taqdim etdim. Ayblanuvchi qotillik rejasini tuzmagan bo'lsa-da, ammo rejani amalga oshirgan. Uning telefonidagi bosilgan tugmacha to'pponchaning tepkisi kabi bo'lgan, janob sudya. Demak, ayblanuvchi ham xuddi Osval xonim kabi birdek aybdor. Janob Mehrani qotillikka undagan tuyg'u uning shuhratparastligidir. Uning xohishlari o'z istaklarini amalga oshirish uchun har qanday yo'ldan qaytmagan. Janob Osvalni o'ldirish rejasini quvvatlagan ham, uni bexato amalga oshirgan ham Samirning o'zi. Bu puxta reja asosida shafqatsizlarcha amalga oshirilgan qotillikdir. Axir barchangiz ayblanuvchining o'zidan, qilmishidan pushaymon emasligini va o'zini aybdor his qilmasligini eshitdingiz. Ushbu suiqasd janob Mehra uchun maqsadga erishishning qisqa yo'li edi. Uning jinoiy harakatlarini birgina sabab bilan oqlash mumkin. U ham xuddi boshqalar kabi yo'l tutgan. Ehtimol sodir etilayotgan zamonaviy jinoyatlarning soddagina bahonasi aynan shudir. Agar hamma shunday qilsa, nega men qilmasligim kerak? Insoniy qadriyatlarning bunday kamsitilishini to'xtatish zarur, hazratim. To'xtatish shart. To'xtatish shart. Agar yaxshilik va yomonlikni ajratishni bilmasak, u holda hayvondan qanday farqimiz qoladi? Javob bering, qanday farqimiz qoladi? Muhtaram hamkasbim aytgan oqlovlarni faqat birgina yo'l bilan, hayot qonunini qo'llash orqali to'xtatish mumkin. Qolaversa, halollik, fidoilik hamda qat'iyat bilan ham. Sizdan adolatni so'ramayman. Uni so'rab olsam, adolatligi qoladimi? So'rab olingan huquq huquq hisoblanmaydi. Adolat talab qilinadigan yoki so'rab olinadigan narsa emas. Adolatni faqat qaror toptirish mumkin. Bizning sudlar uchun adolat emas, hukm muhim. Hukumatga adolat emas, sud kerak. Jinoyat qanchalik og'ir bo'lsa, jazo ham shunchalik og'ir bo'lishi shart. Jinoyatchi qanchalik vahshiy bo'lsa, unga beriladigan jazo ham shunchalik ayovsiz bo'lishi darkor. Qonunda rahim shafqatga o'rin yo'q, janob sudya. Qonun bu qonun. Unga yo amal qilinadi yoki buziladi. Qonun hamisha ishlashga majbur. Janob Mehra, hamma shunday qiladi-ku, nega menga mumkin emas dedi. Bu gapni faqat vijdonsizlargina aytishi mumkin. U kabi odamlar yashashga noloyiqdirlar. Shu tufayli men suddan ayblanuvchini o'lim jazosiga hukm qilinishini so'rayman. Bor gapim shu edi, hazratim. Tashakkur. Sen telbasan. Tinchlik saqlansin, ayblanuvchi, siz aralashmang. Yo'q, meni eshitishga majbursiz. Shuncha o'ynaganimiz yetar. Sud tugadi. Sud hali tugagani yo'q, janob Mehra. Siz hali ham hibisdasiz. Unday bo'lsa, o'zimni o'zim oqlayman. Men oqlandim, menga sud kerak emas. Shoshmang, hali taqdiringiz hal bo'lganicha yo'q. Mayli, hukmni o'qing va o'yinni to'xtatamiz, chunki men charchadim va zerikib ketdim.
Qonun nazdida aytganda sodir etgan jinoyatingiz isbotlandi. Shunday ekan, sud ayblanuvchi Samir Mehrani osib o'ldirish jazosiga hukm qiladi. Janob Zaydi, siz yana yutdingiz. Boshlig'ining ismi Oswald ekanini bilganimdan so'ng nimadandir shubhalandim. Uning mashinasi Natasha Oswald nomiga rasmiylashtirilgandi. Avvaliga Natasha uning rafiqasi deb o'yladim, ammo tamagidonni ko'rsatganidan so'ng hammasini yaqqol tushundim. Xariya sohib, janob Mehrani yuqoriga kuzatib qo'ying. Yura qoling, janob Mehra. Men yuqoriga chiqmayman. U yerga bormayman. O'yin tugadi. Yuqoriga chiqishingiz mumkin. Chiqmayman. Men odat tusiga kirgan ishni qildim. Nahang baliqlar mayda baliqlarni yeydi. Kuchlilargina omon qolishadi. Sen omon qolsang, kimdir o'lishi shart. Nafaqat men, barchangiz ham qotilsizlar. Sizlar odamlarni o'ldirib, buni adolat deysizlar-a? Adolat shumi? Bunday adolatga tupurdim. Janob Mehra, bu yerdagi sud faqat jinoyatchilarni jazolaydi. Balki siz sezmagandirsiz, janob Mehra. Bu uy doimiy kuzatuvda turadi. Barcha jarayon yozib olinmoqda. Yuqoridagilar hammasini ko'rib turishibdi. Ertaga qaydlarning bir nusxasi politsiyaga, yana biri esa sudga yuboriladi. Sizni qonuniy tarzda javobgarlikka tortamiz. Qimirlamanglar. Tiger. Latif, uning qochishiga yo'l qo'ymang. Dalillar. Jo, ushla uni. Qo'yib yuborma. Hey, u tomonga borma. To'xta, to'xta. To'xta. U yer xavfli, u tomon xavfli. Ketdik. Tezroq.
Jo, qaydlarni ol. Alo, politsiya. Achari sud qarorgohidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Janob, bu yerda baxtsiz hodisa yuz berdi. Bir yigit tog'dan yiqildi. Rahmat, janob. Janob Buxolyer, siz shaxmat ustasi bo'lmoqchimisiz? Mana shunday. Janob Achari uydami? Men Natasha Osvalman, Paradoy kompaniyasidan. Samir Mehraning boshlig'iman. U juda qaysar edi. Havo yomon, tashqariga chiqmang desak ham baribir quloq solmadi. Mana oqibati. Falokatda. Unda meni mashinam bor edi. Politsiya mashinamni qaytardi. Adashmasam, bu yerda uyali telefoni qolib ketgan. Qidirib ko'ra olasizmi? Uyali telefon? Ha, u kompaniyamizning mulki. Qaytarib bersangiz degandim. Nega ostonada turibsiz? Marhamat, kiring, kiring. Rahmat. Xonimlar va janoblar. Natasha Osval. Natasha Osval xonim. Salom. Biroz shoshib turgandim, ketishim kerak. Yo'q, iltimos, qoling. Juda xursand bo'lardik-da. Tushunmadim. U aytmoqchiki, yaqinda qorong'u tushadi, kechasi esa yo'llar juda xavfli. Buguncha qoling. Qola qoling. Bu qiz Ana. Bizdan boshqa hech kim yo'q. Qimmatbaho sharob va mazali taomlarimiz ham bor. Kechki ovqatdan so'ng bir o'yin o'ynaymiz. Sizga juda yoqadi. Aslo zerikmaysiz. Qoling. Ketishiga yo'l qo'yma. Maroqli vaqt o'tkazamiz. Kiravering. Marhamat qiling. Minnatdorman. Xush kelibsiz. Agar birortangiz jinoyat sodir etgan bo'lsangiz, bu yerga kelishdan qo'rqmang. Ushbu o'yinni sizlar bilan ham o'ynashimiz mumkin. Izlagan imkon topar. Imkon Plast, sifatli va hamyonbop romlar. Tuzlangan ustalar qiziq. Qiziq bilan har doim qiziq. CDMA va GSM aloqa standarti. Novay Z1 modelida. Торетто Вейви. Сен хам татып кор. Фильм Фавори фильм студиясыда өзбек тилиге оғырылды. Тарджимон Ойлархон Юлдошева. Дубляжда актерлар Махмуд Исмаилов, Байыр Холмырзаев, Санжар Садуллаев, Элбек Мырзахидов, Дилдора Рустамова иштирок этишти. Режиссер ва овоз режиссеры Джамшид Тенглибердиев. Режиссер ёрдамчиси Рано Суюнова. Монтаж устаси Хамидулла Латипов. Техник ходим Мухаммадали Рашидов. Мухаррир Бахтиёр Каримов.